Якта автомобил Дар номи паҳлавони Тоҷикистон Ҳақназар Назаров, паҳлавони Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Ҳама. Jasur pahlvon аз Ӯзбекистон, Исроил паҳлавон аз Тоҷикистон. Ana polvonlar, harakat qilinglar. Javohir, ай номи Ҷавоҳир 100 доллар, аз номи Фозил 1000 сомон тоҷикӣ. Болои штурда. Як, ду, ду. Алло! Як. Turdi Hoji bobo hamisha nega ekan, shu kishi shunday qarab turadi, duo berib turadi. Siz ham shu yerda turing. Ho. Hasanboy az noya Dushanbe tichi. Mehrob ay 5. Chiqyapman. Bobolar haddo. Ya chorshirka sesasi mana. Bobonch kerak. Mana. Алло! Degan emas, hurmatli og'aynilar. Qani, qani, harakat qilinglar. Qani, qani, qani. Qani VAR tizimlari ishlab turibdi. Dronlar uchyapti, nohaqliklar bo'lsa kelib bemalol aytaverasizlar. Hech kim bu dargohdan norozi bo'lib chiqib ketmaydi polvonlar. Harakat qilinglar. Ana muxlislar, zag o'tib ketmasin, gemoroy bo'lasan, tagingga ko'rpani qalinroq to'shab olasan. Bugun kechgacha olish bo'ladi, xudo xolasa. Chiroyli kurash bo'ladi. Qani. Harakat qilinglar. Ey bacho. Ana. Dadajon polvon Hozir. bugun maydonda. Tojikiston yulduzi Dadajon polvon kecha avtomobilga tashlagan polvonimiz tashrif buyuryapti, xudo xolasa. Dadaxon akamizga omad tilaymiz, xudo xolasa. Dadaxon aka, choyni berasiz aka kechga, kecha moshinda choyni aka. Harakat qilasiz, xudo xolasa. Ana harakat Oh. qilinglar polvonlar. Qani, qani. Mehmon, xush kelibsiz. Dadaxon Qurbonaliyev, chempion Tojikiston. Uyimiz qum, ko'rpacha yozilganda yumshoq holatda. Mana shu muxlislar bor ekan, mana shu olishlar, ko'pkarilar chiroyli bo'ladi. Omon bo'lsin muxlislar. Mehmon, 5 minut pauza menen ishini qilib olay. Xafa bilaman, aya bacha. Давай. Amca hech xafa, hamma. Xafa, hamma. Xafa, hamma. Алло! Nurullo Pahlvon аз Шаҳритӯз. Furo. E vagonni ustidan tushinglar ey. Hoji bobolar o'tiribdi, mehmonlar o'tiribdi. Tushay vagonni ustiga. Buni tagida odamlar o'tiribdi. Tush pastga. Ey bacha, furo ey. Ey, furo tez. Hozir to'g'ri odam ona beqaldi. Furo tez ama. Давай tez bu. Бо кеминои сабз Ana Муҳаммадисо аз komandirlar mana shu Тоҷикистон, yerda bitta tartibga olib beringizlar. бо кеминои кабуд Паҳлавон аз Ӯзбекистон. Ey bacha, furo. Ali palvonlar hammamizni biraman. O'zim hamza beraman, давай. Hamza biraman. Ana harakat qilinglar polvonlar. Halollaysan, poklaysan, bugun polvon ko'p. Qani, qani, qani. Mardum. Як 10 daqiqa berib, ham mikrofon hamsi berib. Давай. Biga hamsi qiling, давай bacha. Aka, diyjoklar bo'yadi. Bu yoqqa boshqa qo'ydirib yuboring. Паҳлавони Тоҷикистон Ӯзбекистонро ничья карданд. О! Halol deb to'xtatdi. Halol, halol. Mana kamera bu. Kamera bor-ku. Бо кеминои кабуд Иброҳим аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон, бо кеминои сабз, бо кеминои сафед Али Боқиев аз Ҷумҳурии Тоҷикистон. Chakkaga turinglar bir minut. Az tarafi Hey, Muslim ba, Muslim baysto, Muslim baysto. Az Tojikiston Ali Boqiyev. O'riga, o'riga chiqyapti. Pahlavon Ibrohim az Jumhuriyat O'zbekiston. Ana qarsaklar bilan. Dabala Hako. Yakta qo'lin, yakta buqa. Azlami Abdullajon, Xudo bilib partiya. Omin. Allohu akbar. Yak buqa, yakta qo'lin. Dabala markaz g'olib. Hamma chiqsin, hey. Ana qani. Qo'mondoni Hizbi Haqqo. Bugun hamashasi. Muslimga bir tana, bir o'g'il. Bir tana, bir qo'li. Muslimga yuguring. Bira bira paqo, he. Bixir bixir jama. Bixir jama jama. Arqa, he. Xafa bira. Bixir, he bacha, bixir, bixir. Ana harakat qilinglar polvonlar. Ibrohim polvon, Haydar polvonni solim ustiga to'y egalaridan Lutfulla hojidan O'sha bir 10 ming rubl. Ey, mardum. Гӯш кун. Аз тарафи рости Ғулом Палвон, паҳлавон аз ноҳияи Қубодиён, Муслимбек Каримов. Tojikistonda chempioni, jahon chempioni Muslim polvon. Omon. Паҳлавон Халил аз ноҳияи Ҳисор. Bir tana ikki gilamga Muslim. Babalar Muslimbek ba 1000 so'mligida. Ana harakat qilinglar polvonlar. Halollaysan, poklaysan. Mana shiddatli kurash ketyapti Ibrohimjon, Haydarjonlar o'rtasida. Ana Ibrohim polvon, harakatingni jasayver. Qo'yningga suluv jor berdim. O'ynab kulib yursin deb. Ul qizida men berdim, bunaqa to'ylar ko'rsin deb. Tiliga kalimani men berdim, Xudoyning borlig'ini bilsin deb. Ha polvon, harakat qil. Hamma orqaga olish to'xtadi. Hamma. Dada xafa. Ana harakat qilinglar polvonlar. Akalar, iltimos, mana shu yerda bitta tartib saqlab olaylik. Ana polvonlar. Nani manaja правильно. Mana Muslim polvonni tovog'ining ustiga to'y egalaridan Lutfulla hojidan yana 1000 somon keldi. Mana Dadaxon. Polvonni uchdan tanishtiring. Ey, mardim, go'sh qil. Аз тарафи рост паҳлавон Husniddin аз Ҷумҳурии O'zbekiston. Аз тарафи чап паҳлавон Haydar Shuhro аз Ҷумҳурии Tojikiston. Masa kecha kurashimizga chiroy bergan polvonlarimizdan biri. Haydar polvon, omad tilaymiz. O'zbekiston polvonlarini Xudo xolasa imtihondan o'tkazib ko'radi. Qara, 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 qara. Ibrohim polvon, harakatingni jasayver. Laba. Zokir aka. Rustam polvonga qarsak bormi? Jahon chempioni Rustam polvon, tabriklaymiz. Молодец. Tabriklaymiz. Yutuqlar bardavom bo'lsin. Rustam polvon, omon bo'lsin. Mana yuragida o'ti borlar bo'lsa, Rustam polvonga chiqadi, Xudo xolasa. Harakat qilinglar. Tojikistonning yulduzlaridan. Qara, qara, qara. Harakatni kuchaytirasan, Xudo xolasa. G'ulomjon akamizni polvonlarni e'lon qilasiz, Nizom aka. Nizom aka. Go'sh kuni. Nima nimasini? O'zbekiston. Muhriddin Pahlavon. Аз тарафи чап Сарвар Паҳлавон. Аз ноҳияи Регар, Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар болои ҳар ду якта гӯсфанд. Худо бурди, амин. Аллоҳ акбар. Aniq harakat qilinglar, polvonlar. Halollaysan, poklaysan. Xafa odam nima? Ey, мардум, бишинен, ey, бишинен. Akalar, iltimos, sizlardan yordam so'rayapmiz. Mana shu yerda bir tartibga olib beringlar, o'zlaring o'tirib chiroyli bir kurash tomosha qilaylik, iltimos. Polvonlar ko'p. Ulgurmay qolamiz, ulgurmaymiz. Yo'lni ochib qo'yinglar, mana solim beramiz bu yerda. Harakat qilasan, polvon. Qani, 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 qani. Bugun yig'in katta bo'lyapti. Ana tartibda yordam berasizlar, yigitlar, xudo xohlasa. To'yimiz chiroyli bo'lyapti. O'zbekiston, Tojikistonni polvonlari maydonda. O'zbek Pahlavon аз ноҳияи шаҳри Тӯс. Дар болои ҳар ду як буқа 2000 сомон. Худо бурди, амин. Аллоҳ акбар. Ana harakat qilib, hushyor bo'lasan, Ibrohim. Meni orqamda turing, aka. Bexir. Hamma chiqar. Ya polvonlarga sharoit yaratib bergan, polvonlarga. Hoji salom. Tojikiston. Ilhom. Ilhom polvonni shogirdi Sarvar polvon o'zbekistonlik Asliddin polvon ustidan g'alaba qozondi. Omon bo'lsin. Sarvar polvon. Tojikistonning iqtidorli polvonlaridan. Маслиҳате кардам. Omon bo'lsin. Mana Ibrohimjon bilan Ali Boqiyev nima bo'ldi? Hoji bobo. Ничья bo'lyaptimi? Али Боқиев бо Иброҳим паҳлавони ӯзбекистонӣ ничья. Ali Boqiyev. Ali Boqiyev hamda Ibrohimjon o'rtasidagi bahsga ничья berdi, yigitlar. Xudo xolasa. Бо кимонои сабз Solimini berasizlar. Ҳайдар паҳлавон аз Тоҷикистон. Xudo xolasa, Бо navbatdagi кимонои kurashlarni ko'rib кабуд qolamiz. Ҳусниddin паҳлавон аз Ӯзбекистон. Harakat qilinglar. Maktabni solimini qaytadan qo'yamiz, xudo xolasa. Ishladim, ishladim, ishladim. Qo'ymaydi. Ana harakat qilinglar, polvonlar. Qirlarni to'ldirib turar qadami. Orni qor demaydi chin muxlislari. Gohi futbolning ham kelar alami. Bor bo'ling, kurashning chin muxlislari. Orangizda Xizr bog'lar yurar. Ijobatga to'la duolar yurar. Sovqotsa bir-birini achamlab turar. Sherzod Polvon Sherzod. Sherzod polvonga talabgor bor. Sherzod polvon kelsa maydonga. G'ulom akamni oldiga keladi. Ana qara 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 polvonlar harakat qilinglar. Mana Farhod hoji akamiz nevarasiga Muhammadjonga duo so'rayapti. Xudo xolasa nevaralarga katta to'y beray, elga olish beray deb niyat qilyapmiz. Qani mana katta bo'lib to'y bersin. Amin. Allohu akbar. Раз. Давай, xafa, давай. Xafa oldin qo'ymayapti. Raisa. Xudo xolasa elga xalqqa to'y beraman deb niyat qilgan. To'yni halol, pok, chiroyli o'tkazishga harakat qilamiz. Abdullajon. Ana Abdulla raisning to'yi bugun, Lutfulla hojining to'yi bugun. Muhammad Solihjon, Abu Bakrjon, Usmonjonlarning bugun to'yi. Akalari Dadaxon polvon. Bir qo'l olishtiring. Bir qo'l olishtiring, bo'ldi. Ana Zohid polvon keldi, xudo xolasa. Bo'ri ko'rgan polvon. Soatga sherga kelaverasizlar. Jasur polvon qo'yamiz. Mikrofonni beringlar. Isroil pahlavon. Ana halol Isroil polvon so'rayapti sizdan. Isroil polvon. Isroil Jasur yakta as yak xoli. O'zbekiston, Tojikiston. Peshi vagonlarni kuchmaydi. Harakat qilinglar polvonlar. Ali Boqiyev, Ali. Tabriklaymiz. Polvon Tojikiston. Hammat meshnosi. Malechko yak dod zanen. Yakta shtur, Yakta shtur, 400 somon pul. Jasur Pahlon аз Узбекистон, Исроил Паҳлавон аз Тоҷикистон. Ana polvonlar harakat qilinglar. Javohir, ay nomi Javohir 100 dollar, аз номи Фозил 1000 сомон тоҷикӣ. Болои штурда пеши вагонда мегирем гӯштӣ. Ana, ana muxlislar. Ana хе дод занен ман мобайнда монам. Боя бор дига то мобайнда мегирам. Akansa. Ana bitta. Yangi polvon, Jasur polvon. Qo'ling, qo'ling, qo'ling. Qo'lini qo'lin chekmiyorum. Yakta maestro, shava maestro. O'zbekiston, Tojikiston. Yakta shtur, Xayrli polvon. Qani. Ama qafo, qafo, qafo. Аз номи Фозил 1000 сомон. Аз номи ман якта тарбузи калон. Э, болельщик о якта дод занен, э! Мобайнда. Ҳама қафо. Hoji, якта қолин чек рӯй кунед манда. Ҳоҷи, якта қолин чек рӯй кунед. Набиёй, набиёй, на, камтар қафо, қафо. Ҳоҷи Низом, болельщик о сус шид. Болельщик о Ҳоҷи Низом. Чорта мошин ҳол истода. Э, болельщик о дод занен охи. Чорта мошин! Hoji, yana bitta qolin yo televizor bitta cheki. Nima? Nima bor? Ele cheka. Hoji Nizom як маэстро, як болельщик сус шуда. Як маэстро бол, звук дорама нема. Hoji Nizom, я nasihat qiling. Hamma qafo qiling. Hamma qafo. Muslim polvon Qabodiyon bilan Muslim polvon. Muslim polvon hamrohi qati xidish qati bilan shoh joiza memонем. Muslim биёҷа. Hamma qafo, qafo. Qafo, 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 ey bocha. Hoji Akbar Haqnazar bu yoqqa kelinglar. Hoji Akbar O'zbekiston, Haqnazar Tojikiston. Bu yoq peshi, haq bu. Alo, alo, nadavin, ey. Bala chiqar, nadavin. Haqnazar peshima bu yoq, Haqnazar. Hoji Akbar O'zbekiston bu yoq, hamma degan unday qabul. Hamma qafo, qafo. Qafo. Haqnazar polvon, bey, Haqnazar. Hoji, qarang. Sarvar Pahlavon, Regal. Akjo. Lutfullo G'arib. Dabala hadis televizori kalon. Televizor, televizor yozing. Hoji, hoji, bitta namoni, televizor namoni. Allah akbar, давай. Hamma qafo. Yo, hamma qafo. Hoji Nizom, televizor tugadi. Nima bor yana? Qolin, qolin. Bitta qolin 200 puli bor. Tamam, Alloh akbar. Oling. Ey hoji, ey hoji, hoji. Ana harakat qilinglar polvonlar, harakat qilinglar. Ana katta to'y. Bu yurtga to'ylar yarashadi, yaxshi kunlar yarashadi. Akbar O'zbekiston, Hoji Akbar O'zbekiston, Haqnazar Tojikiston. Shoh joiza Avtomobil Vectra. Avtomobil Vectra. Болельщик nechun? Ana avtomobil! Ana bugungi to'yimizni qahramonlaridan birini ko'ramiz. Vallahi moshinda 1,5 so'm pul. Amin. Hozir sunnat. Amin. Amin. Alloh akbar. Hoji buva ana shular ustidan qarab. Якум шоҳҷоиза. Муслим Каримов Қабадён пешмон биёед. Mana kuchli polvonlar chiqyapti. Qafa, hamma qafa. Muslim Karimov. Muslimjon qani taklif qilyapti. Mana bugungi to'yimizni qahramonlaridan birini ko'ramiz, xudo xolasa. Aqnazar Nazarovga xudo xolasa O'zbekistondan raqib chiqdi. Xudo xolasa katta polvonlarimizdan Zohid polvonga. Hoji. Hoji, Muslima e'lon qiling, Muslima. Чӣ e'lon qiling? Ҳамроҳш биёяд, дуюм шоҳҷоиза мемонем. Mobil. Ягон o'zbekistonlik bilan, polvon. O'zbekistonlik. Mana. Ha? O'zbekistonlik 60 kilolik bormi ki? Siz nechi kilo? Siz og'ir. Туй худат съёмка шо фаҳмидӣ? 6 kilo бер. Али. Бура. Qani. Ягон бо досодикаи беёршам қизман бо Бура. G'ulom aka shu Jasurni qo'ying Muslimga. Aqnazar baromad biki. Совхоз Ватановича Абдурахмон талаб кардааст Муслим чин Муслим. Ду бор гирифтагӣ буда, як бор нича кардагӣ, Қобил. як бор Муслим задагӣ. Розӣ ҳамо ҳар душам шартуш қабули моне мешава. Мешава моне. Rahmat. Бакавул, бакавул, бакавулчи бо розӣ. Худоҷон қувват диҳад, дуюм шоҳҷоиза Муслим Абдурахмон. Аллоҳу акбар. Allohu akbar. Mana. Avtomobil sudya Dadaxon polvon. Mana bugungi to'ylarimizni qahramonlarini ko'ramiz, xudo xolasa. Avtomobil 95 benzini bilan qani harakat qil. Bugun Tojikistonda Shahritizda katta to'y. Zohid polvon maydonga. Zohid polvon buyoqqa kel. Maydonga kel. Buyoqqa kel Zohid polvon. Mana. Mana Zohid polvon O'zbekistonni faxri. Zohid polvonni 3-boshini qo'yamiz. Kelsin kim kelsa mana. Mana Marhamat. O'tiring polvon. Super priz. Mana aka. Zohid polvon Jumhuriy O'zbekiston. Xaridor bu yerda mana bu yoq. Mana Zohid polvonga tovoq ko'taradigan polvonlarni taklif qilyapti, xudo xolasa. Ana Zohid polvonga talabgor bormi? Qani qaydanglar. Ana qani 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 harakat qilinglar. Mana Muslimbek Karimov Dadalash avtomobili DMG shohjoiza. Mana chegini beringlar G'ulom aka. Avtomobilni chegini beringlar Muslim polvonga, xudo xolasa. Mana G'ulom aka olasiz, Dadaxon polvon xudo xolasa mana shu kurashni boshqardi. Biri biri. Qanday bo'ldi? Mana harakat. Abdurahmon bigi. Muhammadjon dronni uchirasiz xudo xolasa. Mana qani qani qani. Harakat qilinglar polvonlar. Yoqub polvonga talabgor syurpriz solimga. Mana harakat qilinglar. Mana harakat qilinglar polvonlar. Halollaysan, poklaysan, qani Muslim polvon. Aqnazar polvon qani harakatingni jasay ber. Azamat. Ana toylar bor, tuyalar bor, qani qaysi polvonga nasib qiladi? Ana harakat qilayver. Azamatjon, dronni uchiring, xudo xolasa, ruxsatni oldik, xudo xolasa. Varni uchiring, xudo xolasa, var uchmasa bo'lmaydi. Nohaqliklar bo'lmasa, xudo xolasa, halollaysan, poklaysan. Osmonda yulduzlar, oylar ko'paysin. Novcha. Yusuf Akaxo'zobod rahmatli shartsiz. Dabola hatib 500 somon. Diga ikkingiz. Omid Allohu akbar. Ma. Ana halollaysan, poklaysan. Osmonda yulduzlar, oylar ko'paysin. Zaminda jilg'ayu soylar ko'paysin. El ichra nochoru bechoralar emas, iymon e'tiqodli boylar ko'paysin. Qafo ба номи Садахон Палвон як асп $100. Каси биё биё. Аз номи Наим Раис по $100 дига. Эй, 1000 сомон. Ana Muslim polvon Muslim, Muslim olish, Nizom hoji qanisi? Muslim polvon qani harakatni yasa. To'xtat. Avtomobil yaqin turibsan, uyingga avtomobilda ketasan. Tojikistonning iftixori, Tojikiston chempioni, jahon chempioni. Muhsin polvon qani harakatingni jasayber. Qaysi polvonga nasib qiladi? Avtomobil 95 yilini bilan turibdi. Ana harakat qil Muhsin polvon. Ana harakat qil. Osmonda yulduzlar, oylar ko'paysin, zaminda jilg'ayu soylar ko'paysin. El ichra nochoru bechoralar emas, iymon e'tiqodli boylar ko'paysin. Ey baxil, gapirma yurtning to'yini, hasadla sanama moli qo'yini, baland baland qilib qursin uyini, yurtda obod obod joylar ko'paysin. Chanqasang suv so'rab soyga borasan, zoriqsang pul so'rab boyga borasan. Hamma nochor bo'lsa qayga borasan? Ilohim shahritizda Tojikistonda boylar ko'paysin, tadbirkorlar ko'paysin, to'ylar ko'paysin. Bo'ldi, harakatingni yasayver. Muslimni ustidagi mashin Hoji Islomning nomida qo'yilgan avtomobil. Dangal qilasan, olasan. O'rtoqlar bilan Zohid Pahlavon xuddi O'zbekistondan kelgan. Kim kelsa avtomobil qo'yaman. Pahlavon xuddi O'zbekiston mana bacha. Xarita mashin avtomobil beraman, bu. Bekorlar chaqirib o'tinglar, bekorlar. Мошини Вектра калитша биёрем. Суннат, калити Вектра бер. Бам. Harom, harom. Haqnazar. Дуо гирифти, биё. Ochiq. Велик bormi? Qo'y bormi? Qo'y. Qo'y bormi, hoji? Echki bormi? Qo'y bormi? Исроил Паҳлавон Yo'q. аз Тоҷикистон бо паҳлавони Ӯзбекистон Ҷасур Паҳлавон ничья. Kim Muhammad? Moshin 6. Moshin Mercedes budami? Opel. Chaka. Телефон гум шудага ёфтеш, пеши телефон биёед, семчиш ҳастанд. Муслимбек Паҳлавон аз ноҳияи Қубодиён, ҳарифуш Абдураҳмон. E, drona ki bude bacha? Drona paroni bolo. Kamera. Alo. Hoji. Oldin arabxonadan bakovchi gunohlarni bakovchi bor, 50 yoshda kim chiqsin. Halol, halol. Muslimbek Паҳлавон аз ноҳияи Қабодиён. Ana bugungi to'yimizni qahramoni avtomobilga Muslimbek polvon. Bitta Муҳсинбек паҳлавон мошина гирифт. Rustam polvondan master klass o'tab berdi, xudo xolasa. Ana qarsaklar. Omon bo'lsin. Ana qani polvonlar, harakat qilinglar. از نام ایلخان اکا، نعیم اکا، فاضل اکا، غلام، الله حاجی، عصمت حاجی، یک اتومبیل در نام پهلوان تاجیکستان حق نظر پهلوان جمهوری ازبکستان Jasurbek Xudo fotiha. Shunday kalon Xudo polvon. Amin. Allohu akbar. Biring. Allohu akbar. Ana harakat qilasan, xudo xolasa. Ana sherda olishyapti G'ulom aka. Ana maydon markaziga taklif qilamiz. Ana harakat qilinglar. Ҳақназар паҳлавон аз Тоҷикистон, паҳлавони кабудпӯш аз Ӯзбекистон. Ana harakat qilinglar. Ko'ringizni 60-inchi solimlar qo'yilyapti, xudo xolasa. Halollaysan. Ana Haydar polvon. Bitta master klass ko'rsatasiz. Harakat qilinglar polvonlar. Dunyoda diyonat hali mavjuddir. Hali mard yigitlar yashab yuribdi. Onalar suti hamon oqsitdir. Quyosh ham falakda porlab turibdi. Hali qaydillarda yashar Tangri ham. Hali afsonalar o'lib ketmagan. Hali sof tuyg'ular topmagan barham. Hali yigitlar orzusiga yetmagan deydi. Mardin qo'shkini. Dar nomi Dadaxon Qurbonaliyev yakta ushturi kalon 1000 somon. Xaridor bilan bu kalon mekuni. Dalani Zohid avtomobil sevgi. Xaridor bilan boz solib memoni. Ana endi hadishani e'lon mekunan. Umar Tojikiston, Jasur O'zbekiston. Darnomish yak az 500 somon. Amin. Allohu akbar. Allohu akbar. Ana Jasur polvon. Poklaysan. Ana bugun Islom hoji bobomizni solimlari, farzandlarini solimlari, do'stlari Fozil akamizni solimlari, Naim akamizni solimlari, G'ulom akamizni solimlari, shogirdlari, Aziz akamizni solimlari qo'yilyapti. Sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Mehnat qilgan polvonlarimiz omon bo'lsin. Halollaysan, poklaysan. Haromlaysan. Mana qani qani. Ana Muhammadjon Ibrohimjon xudo xolasa. Ana Muhammadjon chiqyapti maydonga. Ana Haydar polvon. Naim aka, Azam akam so'rayapti sizni xudo xolasa. Muhsin polvonga sovg'alari bor ekan muxlislar nomidan Kimino Dubaydan kelgan. Mana Xoldor akamizni nomidan ekan. Muhsin polvon, Muhsin Karimovni chortoqqa taklif qilyapti. Dubaydan kelgan kimena sovg'asi bor ekan. Xoldor akamizni. Qani taklif etasizlar. Ana shunday bo'ladi, yigitlar. Mehnat qilgan deydi, rohatini ko'radi deydi. Xudo xolasa shu kunlarga yetdi. Muhsin Karimovni farzandlariga, farzandlaringiz mana shu yigitlarday bo'lsin. Tojikistonni orini ko'taradigan bo'lsin, Xudo xolasa. Mana Xudo xolasa Abdulla raisni solimlari ko'tarilyapti, Xudo xolasa. Harakat qilinglar, polvonlar. Охирон супер товар дадақати зохид мегира. Як штур, як автомобил, 500 доллар дига мемонем. Неша хекини. Дада мезане, куҷо намемонем. Mana Тамом, гап нест. Ҳоҷӣ, ман эълон кунем, ҳоҷӣ. Ҳоҷӣ. Mana Muhsin Ҳақназар паҳлавон бо паҳлавони Ӯзбекистон. Проблема кемено. Mana harakat qilinglar. Кеманои паҳлавонои Ӯзбекистон камтарак тангу дигар хела. Пашти ҳамаи паҳлавонои Тоҷикистон кати проблема. Ҷасур паҳлавон бо либосҳои кабуд аз Ӯзбекистон. 82 84 mashinasi kimnidir mashinasi? Умар Расулов бо либосҳои сабз аз Тоҷикистон. Mana harakat qilinglar, polvonlar. 84 03 avtomobili kimnidir mashinasiga g'alaba beryapti. Olinglar. Бош травма гирифт. Xudo xolasa qaynang aka bugun. Ҷасур паҳлавон аз Ӯзбекистон, Умар Расулов аз Тоҷикистон. Maydonga kirib ketmanglar, yigitlar, ochib qo'yinglar, mana muxlislar kurash tomosha qilsin. Ana orqaga. Проблеми кемано. Mana shu Muhammadjonga Байни Ҳақназару паҳлавони Ӯзбекистон. Harakat qilinglar. Polvonlar, harakat qilinglar. Mana o'tirib olamiz, chiroyli kurash ko'ramiz. Ana qana qana qana, Haqnazar Nazarov harakat qilasiz, Xudo xolasa. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Mana komandirlar bir tartibga olib berasizlar davrani. Abdulla raisni do'stlari. Bahrom aka polkovnikdan ham 500 dollar solim qo'yildi, Xudo xolasa. 5000 somon polkovnik Bahrom akamizni nomidan. Abdulla Yashangiz deydi. Burgutlar yelkangda shashqator. Afsoniy polvonlar kutishar qator. Yeminang to'lmasin, qo'ling to'lmasin. Zohid polvon bugun qattiq qaynasin deydi. Qara, Zohid polvonni muxlislari, xudo xolasa. Tayyor bo'lib turasizlar. Harakat qilinglar, omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Kecha avtomobilga olishgan polvon Muhammad polvon xudo xolasa bugun maydonga chiqyapti, xudo xolasa. Muhammad polvon omad. Qobil Bakir. Nomi kim? Umar Polvon, Noyan Husan, Lutfulla Xarov. Dadali Hardo. Azami Abdulaziz Tavsat Sabo. Davr Maqos Qobiljon. Ko'p mehnat qilgan Tojikiston uchun. Tojikistonni sha'nini ko'targan. Tiyani bir davron o'chirib bersin. Hoji, davron o'chirib tiyani. Ha, bir aylantirib kelinglar. Bo'ldi aka. Hammasi aylantiramiz. Hozir ikkovlaringizda urush bo'lmasin, ha. Mana harakat qilinglar polvonlar. Eshonbo. Eshonbo, nima bo'lyapti? Haydar aka. Maydonni aylantiring maydon. Urush bo'lmasin. Ogohlantirish beramiz. Urush bo'lmasin. Men o'rtaga keyin beraman ogohlantirishni. Qarab olqishlaysiz, tamom. Mana mana to'y sohiblarining solimi. Haydar akamizga nasib qildi. Sog' bo'lsin, sog' bo'lsin. Katta bizlar Haydar Shahri. Haydar polvon. Muborak shalom. Rahmat. Erkak to'y, to'y bo'ladi. Bir aylantirib kelinglar hamma. Mana harakat qilinglar polvonlar, halollaysan, poklaysan. Solimlar kutib turibdi. Muhammadjon Jumhuriy Tojikiston, Husniddin Jumhuriy O'zbekiston. Як qo'lini kalon 400 somon pul, bosh 1000 somon degan. Xudo xohlasa amin. Allohu akbar. Mana Muhammadjon harakat yasaysiz, xudo xolasa kecha finalda Haqnazar Nazarov bilan avtomobilga kurashgan kurashchi. Muhammadjon qani halollaysiz, poklaysiz. Xol biyo xol. Проблемой кемино. Kucho shudi xol. Qach kim uni? Bu bilan. Ana Jasur polvon harakat qilasiz, Jasur polvon. Harakat qiling. Masud yo'q. Ana harakat qilinglar polvonlar, xudo xolasa finalni kurashni ko'ryapmiz. O'tir rayon ham guzashta bo'lsa. Sohib aka chartaga kelib ketasiz, vagonga aka. Chartaga kelib ketasiz, Sohib aka. G'ulom aka bir maydon markazini ochib berasiz aka, katta qilib aka. Muxlislar bir kurash tomosha qilsin. Darbaydi Zohid Pahlavon O'zbekiston. Az nomi Ilhom, Naim, Fozil, G'ulom, Allayor Hoji, Nurik Xon Ikkita avtomobil $80 Amerika. Qafo, qafo, qafo. Sudiyami? Shu tamom. Sudya bilan tamom. Amin. Qarang. Ana Zohid Pahlavon harakat аз qilinglar bitta O'zbekiston, qarsaklar bilan mana shu Xolmuhammad Pahlavon аз Tojikiston. Kurashimizni tomosha qilamiz. Avtomobil 3000 somon. Avtomobil 3000 somon. Qani dronlarni uchirasizlar, xudo xolasa. Ana burgutlar yelkangda shash qator. Afsonaviy otlaring kuchishar qator. Raqibing tolmasin. Qo'ling tolmasin. Esa polvon. Zohid polvon bugun qattiq qaynasa. Polvon. Ma, ijob yo'q. Hol chaqirishni qo'yamiz. Ha, mehmon qadib As mehmonim, mehmon O'zbekiston. Halollaysan, poklaysan. Bo'ri qani bo'ri? Ana. Begili. Kan çek. Çekti beni. Qani Zohid polvon, harakat qilasiz, qani. Qani, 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 qani. Okey. Güzel. Hadi Piyoca. Martin Kushka. Pahlavon O'zbekiston. Bo'ri pahlavon. Pahlavon Tojikiston. Sarahmon pahlavon. Ular har bittasi. Davlatga mana. Harakat qilinglar polvonlar. Qani. Qani Jasur polvon, harakat qilasiz. Zokirma. Lan. Yürü dakika, yürü. Dakika. Ana harakat qilinglar Zohid polvon. Ana Tojikistonning polvonlari, harakat qilinglar. Çık bana. Çaba. Yishlatmas dasturda trener bu ya. Şimdi yaşama. Давай, давай. O'zbekistonlik Jasur polvon ничья berdi, xudo xolasa. Ana harakat qilinglar polvonlar. Tojikistonning polvonlari, O'zbekiston Tojikiston. Yakta. Ishapali gappa. Kamtar kafo bestene. Kamtar kafo bestene. Güçlü. O'rtasida bo'lib olasizlar. Muhammad прием кард. Ikki vaqt ko'pi vazmin bo'ldi. Давай. Chortaja! Chortaja O'zbekiston va Tojikiston. Bayni davlatlar do'stlik hamma vaqt yangi bo'lsin. Bardavom bo'lsin. Do'stlik bayni xalqi tojik va o'zbek abadiy bo'lsin. Do'stlik abadiy bo'lsin. Mana harakat qilinglar polvonlar. Zohid polvon, harakat qilasiz. Avtomobil 3000 somon. Oyli zo'ra, mana xudo xolasa ot bo'ladigan toy. Erkak toy, gijinglagan toy. Abdulla raisni toyi maydonni bir aralatasiz, xudo xolasa. Velosipedini beringlar. Ana harakat qilinglar. Boshini qaraman 82 84. Ehtimol boshini topiki, boshini nima topilishdan. 82 84 boshini egasi olsin, boshini yo'ldan. Ana harakat qilinglar. O o. Oh! Olmazlar polvonni harakatini ko'ryapsizlar. Ana muxlislar qo'llab turasizlar. Yangamni xursand. Bolalarni xursand qilasiz, qani aka. Ana. Ana harakat qilinglar polvonlar. Ana qalla polvon. Ana Zohid polvon poydaysan. Beligini beringlar, Islom polvon. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Bolalarni bir Ikki somon bo'lsin. Hayda. Ana. Azamat akamizni sovrinlarga xudo xolasa, qaysi polvon bu? Sarvar polvonga Azamat akamizdan $100 solim bo'ldi. Omon bo'lsin. Sog' bo'linglar. $100, 1000 somon, 1300 somonga tashladi xudo xolasa. Yangamga berasiz, Islom aka. Shegdi. Sog' bo'ling. Kamera, katta qafo. Ana qana qana davra borgan sayin kichirib boryapti. Tomosha qizg'inlashyapti xudo xolasa. Ana qara. Ana Sohib aka keling aka chortoqqa. Sohib aka. Azam akam so'rayapti. Ana. Og'aylar olish bunday bo'lmaydi. Bunday olish hech qachon bo'lmagan. Qara. Ana odamlar rivojlanyapti. Xudo xolasa tadbirkorlar ko'payyapti. Ana, qayda? Zohid polvon sog' bo'lsin. Rais akamizni, Abdulla raisni shogirdlarida. Ana. Ana qani qani Zohid polvon qani tortasan, markazga tortasan. Pastishkalar bilan, chalg'ituvchi zarbalar bilan. Zohid, ey, ne hoji, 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 hoji. Shega turing, shega. G'ulom polvon hushyor bo'lasiz, G'ulom polvon. Halollaysiz. Tashi, tashi. Hoji Tobxo. Qani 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 qani. Halollaysan, poklaysan. Mana Zohid polvon. Tortishmada polvonlar, tortishmada. Nashide. Nashide. Nashide harom بود. Harom بود. Короче, камера дидан, ҳаромай гуфтан, айсар гирифтестан. Hoji, qaraymiz, bo'lsin. Ana tortasan. Zohid polvon mahkam bo'laver. Mahkam bo'laver. Ana mahkam bo'laver. Baraka vaqtida. Rahim polvon. Ya sog'liqni ko'taramiz. Moshinni bo'lib bo'lmaydi. Qani Zohid polvon harakat qilasiz. Moshinni butunlay olib ketamiz, xudo xolasa. Hayda! Sotdi, sotdi. Mahmud Ali. Harakat qil Mahmud Ali polvon. Ana harakat qilasan. O'rtada. Halollaysan, poklaysan. Ana harakatingni jasayber. Ana Zohid polvon harakat qilasan. Xudo xolasa 95 benzini bilan полный bak. Ana Surxondaryo yaqin minib ketaverasiz xudo xolasa. Ana halollaysan, ana harakatingni yasay ber. Sotdi, sotdi. Harakatingni yasay ber. Ayna. Ayna. Ana qara. Ana chiroyli kurash tomosha qilamiz. G'ulomjon aka tikka olishga harakat qildiring aka. Ana qana. To'g'ri. Emotsiyalarga berilgan. Ana halollaysan, poklaysan. Ana. Ana harakat qilasan polvon. Nazarov pahlavoni O'zbekistonlik Durushid avtomobil doda mешавад, худашон тақсим карда мегирад. Калиди додастанд. Olishing. Haq halol qilib oling. Moshin berilmaydi, moshinni halollab olar ekan, bo'lmasa ikkalasi ham ketaversin deyapti. Ikkalasi ham ketaversin, boshin boshini yo'q deyapti. Kurashsin, yiqitsin, olsin deyapti. Mana halollab ol. Yana bir marta ayting-da, nima gap? Moshinni halollab olsin deyapti, ничья yo'q deyapti. Hoji aka. Hoji aka peshimon bo'lib biyoy, як minut, peshimon bo'lib biyoy. Qarang. Qani, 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 harakat qilinglar. Yerga yiqilib, osmonni yomonlama. Bizdursan yo cho'g'dirsan, balki bilgani yo'qdirsan. Otang O'ldirsin, kamonni yomonlama. O'z o'zingdan bitdingmi? Birdan ko'kka yetdingmi? Boshini ketdingmi? Samonni yomonlama. Bugun bugun to'z deb bugun. Bektirani bering. Bering. Ey odamlar dunyoda. Nazarlar Bering. Yurtlar bundan ham omon bo'lsin, to'ylar bardavom bo'lsin. Moshini bering. Bektirani ha. Moshini bering. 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 Mana to'ylar bardavom bo'lsin, xush kelibsiz.